Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli bilimga chanqoq muxlislari. Bugungi darsimizda hozirgi kunda aktual bo'lgan mavzulardan biri vaksinalar haqida gaplashamiz. Darsimiz davomida biz vaksinalarni klinik tekshiruvdan o'tkazish, ularni ishlash mexanizmi hamda ularni o'zaro farqini bir-biridan ajratib ko'rib chiqamiz hamda o'ylaymanki, darsimizning so'ngida siz ko'pgina savollaringizga javob topishingiz mumkin. Shu bilan birga videomizga like tugmasini bosishni, do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang hamda kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying. Demak, klinik tekshiruvlarning o'zi nima? Klinik tekshiruv bu insonlarning ishtiroki bilan kechuvchi ilmiy izlanish bo'lib, u yangi dori vositasini yoki vaksinaning samaradorligini va xavfsizligini baholashda yordam beradi. Klinik tekshiruvlarni o'tkazishdan oldin ular yaxshilab rejalashtiriladi, ularni o'tkazish uchun maxsus ruxsatnoma olinadi hamda ushbu tekshiruvlarni o'tkazilishi va natijasi sinchiklab tekshiriladi hamda shu sohaga tegishli mustaqil ekspertlar tomonidan xulosa beriladi va tekshiruvlarni natijalari ishonarlilik darajasi yuqori jurnallarda keng omma e'tiboriga taqdim qilinadi. Shu bilan birga klinik tekshiruvlarda barcha yoshdagi insonlar ishtirok etishi mumkin. Endi vaksina haqida gapirar ekanmiz, vaksinani klinik tekshirayotganda izlanuvchilarning oldiga asosiy ikkita maqsad qo'yiladi. Ulardan birinchisi bu vaksinaning qanchalar xavfsizligini aniqlashdir. Chunki keng ommaga qo'llashdan oldin vaksina insonlarning salomatligiga nojo'ya ta'sir qilmasligiga, asoratlar olib kelmasligiga ishonch hosil qilish kerak. Klinik tekshiruvni oldiga qo'yilgan ikkinchi maqsad esa vaksinani qanchalik samaradorligini aniqlashdir. Samaradorlikni o'zini esa ikkita ko'rsatkichga qarab baholashimiz mumkin. Samaradorlikni baholovchi birinchi ko'rsatkich bu vaksina qay darajada kasallikni o'rtog'ir va og'ir shakllarini oldini olish xususiyatidir. Chunki koronavirus infeksiyasi turli xil klinik ko'rinishda namoyon bo'lishi mumkin. U asimptomatik yengil kechishdan tortib, to o'pkani katta qismini jarohatlanishi va og'ir nafas yetishmovchiligi bilan kechishi mumkin. Shu sababli vaksina haqiqatdan ham katta ehtimol bilan asoratlardan himoya qilishi lozim va klinik tekshiruv shu savolga oydinlik kiritishga yaqindan yordam beradi. Samaradorlikni baholovchi ikkinchi ko'rsatkich bu vaksinani bevosita infeksiyadan himoya qila olish qobiliyatidir. Ya'ni bu ko'rsatkich vaksina olgan insonni qanchalik virusni yuqtirib olishdan himoyalanganligini bildiradi. Ko'pchiligingiz vaksina olgan insonlarni ham koronavirus infeksiyasi uchrayotganligini misol qilib keltirishingiz mumkin, lekin vaksina 100% virusdan himoya qilmaydi. U virusni yuqtirib olishni sezilarli darajada kamaytiradi. Hamda ushbu sezilarlik darajasi aniq sonlarda qanday ko'rinishini klinik tekshiruv ko'rsatib beradi. Va biz biroz turib vaksinalarni o'zaro solishtirayotganimizda mana shu ko'rsatkichlardan yuqorida aytib o'tilgan ko'rsatkichlardan foydalanamiz. Vaksinani klinik tekshiruvdan o'tkazish hamda keng ommaga taqdim qilish bir necha bosqichda amalga oshadi. Demak, bu preklinik bosqich, klinik tekshiruvni birinchi fazasi, ikkinchi fazasi hamda uchinchi fazasi va uchinchi fazadan so'ng klinik tekshiruvni natijasi tekshiriladi hamda vaksinani ishlab chiqarish uchun ruxsatnoma, ya'ni litsenziya olinadi va ishlab chiqarilish yo'lga qo'yiladi. Endi keling, ushbu bosqichlarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Demak, preklinik bosqichda tekshiruvlar hayvonlarda o'tkaziladi. Bu bosqichda hayvonlar vaksinatsiya qilinadi hamda ularda kechayotgan nojo'ya ta'sirlar, og'ir asoratlar hamda o'lim holatlari kuzatiladi va ularni monitoring o'tkaziladi. Bundan tashqari hayvonlarda vaksinaning samaradorligi tekshiriladi, ya'ni hayvonlarning qonidagi antitanalarning miqdori qay darajada ortishi kuzatiladi. Bundan so'ng hayvonlarga kasallik chaqira oladigan darajada virus yuboriladi hamda qondagi antitanalar qanchalik kasallikni oldini olishi va shu bilan birga koronavirus infeksiyasi bilan qay darajada kurasha olishi baholanadi. Agarda
tekshiruv preklinik bosqichdan muvaffaqiyatli o'tsa, unda navbatdagi bosqichga, ya'ni klinik tekshiruvning birinchi fazasiga o'tiladi. Endi klinik tekshiruvning birinchi fazasi insonlarda o'tkaziladi. Bunda kichik tekshiriluvchi guruh olinadi. Tekshiriluvchilarning soni 20 tadan 100 tagacha bo'lishi mumkin. Klinik tekshiruv davomida xatoliklar va boshqa ta'sir etuvchi faktorlar bo'lmasligi uchun tekshiruv sog'lom odamlarda o'tkaziladi hamda bu insonlarda vaksinaning nojo'yi ta'sirlari tekshiriladi. Nojo'yi ta'sirlarga allergik reaksiyalar, teri qizarishi, charchoq, bosh og'rig'i kabi belgilar kirishi mumkin. Albatta, og'ir asoratli yoki o'limga olib keluvchi vaksinalar insonlarda qo'llanilmaydi, chunki insonlar tajriba quyonchasi emas va bunga etik qo'mitalar hamda ruxsatnoma beruvchi qo'mitalar yo'l qo'ymaydi. Shu bilan birga og'ir asoratli dorilar hamda vaksinalar tekshiruvni preklinik bosqichini o'zidan o'ta olmaydi hamda yana bir argument nojo'yi ta'sirli vaksina ishlab chiqaruvchi korxonani obro'siga qarshi ishlaydi. Shu sababli ishlab chiqaruvchi ham xavfsiz, sifatli va yaxshi vaksinani ommaga taqdim qilishga harakat qiladi. Klinik tekshiruvning birinchi fazasining yana bir muhim xususiyati bu tekshiruv davomida vaksinani yuqori va quyi dozasi aniqlanadi. Bunda yuqori doza deb nojo'yi ta'sirlarni paydo bo'lishi yoki ortishiga olib keluvchi doza qabul qilinsa, quyi doza esa yetarli antitanalarni ishlab chiqarmaydi hamda tabiiyki organizm kasallikka qarshi kurasha olmaydi. Agarda birinchi faza muvaffaqiyatli kechsa, unda klinik tekshiruvlarni ikkinchi fazasiga o'tiladi. Ikkinchi fazada endi kattaroq guruhda tekshiruv o'tkaziladi. Bunda tekshiriluvchilarning soni 100 tadan 1000 tagacha yetishi mumkin. Klinik tekshiruvning ikkinchi fazasida endi demografik ko'rsatkichlar bo'yicha amalga oshiriladi. Tekshiruvda 18 yoshdan oshganlar ishtirok etishi mumkin. Bundan tashqari tekshiruv davomida tekshiriluvchilarning jinsi, yoshi, irqiga e'tibor beriladi. Shu bilan birga klinik tekshiruvlarni bu bosqichida endi sog'lom insonlar emas, balki qandaydir yondosh kasalligi bor insonlar tekshiriladi. Bu vaksinaning samaradorligi haqida kengroq ma'lumot olishga yordam beradi. Klinik tekshiruvning ikkinchi fazasida ham nojo'yi ta'sirlarni uchrashi monitoring qilinadi hamda bu bosqichda birinchi fazada aniqlangan diapazondagi dozani samaradorligi tekshiriladi. Shunday qilib vaksina yuqorida aytilgan ikkinchi fazadan ham yaxshi o'tib oldi. Endi klinik tekshiruvni 3-chi fazasiga o'tiladi. 3-chi fazada tekshiriluvchilarning soni yanada ko'payadi hamda ularning soni 1000 tadan 10 000 tagacha, hattoki 100 000 tagacha yetishi mumkin. Klinik tekshiruvni 3-chi bosqichida tekshiruv keng o'lchamda olib boriladi, ya'ni bir necha davlatlarda o'tkaziladi. Shu bilan birga bu fazada ham tekshiriluvchilarni demografik ko'rsatkichlariga, ya'ni ularni yoshiga, jinsiga, irqiga hamda yondosh kasalliklariga e'tibor beriladi. Bundan tashqari 3-chi fazada tekshiriluvchilarda nojo'yi ta'sirlarni monitoringi davom ettiriladi hamda vaksinatsiyadan so'ng ularda PCR test o'tkaziladi va ularni burun halqumidan surtma olinadi va ularni qonidagi antitanalarni miqdori qay darajada ortganligiga baho beriladi. Ikkinchi va 3-chi bosqichda tekshirilayotgan guruh kontrol guruh bilan solishtiriladi, ya'ni yashirin randomizatsiyalashgan tekshiruv o'tkaziladi. Bunda tekshiriluvchi guruh vaksinani, kontrol guruhdagilar esa platsebo oladi hamda ikki guruh o'rtasidagi sezilarli o'zgarishlar bormi yoki yo'qmi baho beriladi. 3-chi bosqichdan so'ng nazorat qiluvchi tashkilotlarga vaksinani qo'llash bo'yicha so'rov beriladi. Klinik tekshiruvlar maxsus tashkilotlar va sohani mustaqil ekspertlari tomonidan tekshiriladi va vaksinani qo'llashga ruxsat beriladi hamda katta miqdorda vaksina ishlab chiqarilishiga start beriladi. Shunday qilib, biz vaksinani klinik tekshiruvlardan o'tish bosqichlari va tatbiq qilinishi bilan tanishib oldik. Endi keling, qo'llanilayotgan vaksinalar va ularni ishlash mexanizmi bilan tanishib chiqamiz.
Bugungi darsimizda Sputnik V, AstraZeneca, Pfizer-BioNTech vaksinasi, Moderna vaksinasi hamda ZF-2001 vaksinasini ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib bizda juda mashhur bo'lgan Sputnik V vaksinasidan boshlaymiz. Ta'sir mexanizmiga ko'ra Sputnik V vaksinasi odam adenovirusini vektori hisoblanadi. Vektor deganda ma'lum bir genetik ma'lumotni inson hujayrasiga yetkazib beruvchi vositalarga aytiladi hamda ularga oddiy tashuvchi sifatida qarasangiz bo'ladi. Va genetik ma'lumotni hujayra ichiga yetkazib berish jarayonini esa transduktsiya jarayoni deb nomlaymiz. Bunda Sputnik V vaksinasida virusni genetik ma'lumotini yetkazib beruvchi vazifasida odam adenovirus ishtirok etadi. Bunda odam adenovirusi bevosita inson organizmida kasallikni chaqira olmaydi hamda insonning organizmida ko'paya olmaydi, ya'ni replikatsiya qila olmaydi. Shu bilan birga adenovirus vektor inson organizmidagi DNK bilan integratsiyalashmaydi, ya'ni birikmaydi. Shu sababli adenovirus vektori inson organizmi uchun xavfsiz hisoblanadi. Sputnik V vaksinasida adenovirusni genomiga koronavirusni genomini bir qismi biriktiriladi. Koronavirus genomining bu qismi virusni shoxchalari yoki tikanchalarini kodlovchi genom hisoblanadi. Xuddi Troya filmidagi Troya otiga o'xshab, adenovirusni ichida koronavirusni genomini bir qismchasi bo'ladi. Bu adenovirus vektori inson organizmiga tushganda u ma'lum bir hujayralarni ichiga kiradi hamda hujayradan hujayrani yadrosiga qarab yo'naladi. Lekin yadroda virus bo'lagi insonning genomiga ta'sir etmasdan faqatgina o'zini oqsillarini, ya'ni virusni oqsillarini ishlab chiqarishga buyruq beradi. Bunda koronavirus genomining ma'lum bir qismidan informatsion RNK, ya'ni iRNK hosil bo'ladi. iRNK hujayra yadrosidan chiqadi va hujayraning ichida joylashgan ribosomiga boradi va u yerda informatsion RNKdan virusni oqsili sintez bo'ladi. Bu oqsil S-peptid deb ham nomlanadi hamda koronavirusga toj ko'rinishini beradi. Bundan so'ng endoplazmatik torda bu oqsil yetiladi hamda hujayrani yuzasida joylashgan ikkita retseptorga, ya'ni MHC2 hamda MHC1 retseptorlariga uzatiladi. MHC2 retseptorlari qondagi B limfotsitlar bilan bog'lanadi hamda ularni plazmatik hujayraga aylantiradi yoki differentsiatsiyalashtiradi. Plazmatik hujayra esa aynan mana shu shoxchaga qarshi, ya'ni virusni oqsiliga qarshi tanlab ta'sir qiluvchi antitanalarni ishlab chiqara boshlaydi. Antitanalar esa keyingi virus tushishiga endi tayyor, qurollangan hamda shay bo'lib turadi va mabodo organizmga virus tushadigan bo'lsa, endi qurollangan antitanalar ushbu virusga qarshi kurasha olish xususiyatiga ega. MHC1 retseptorlari esa qondagi nofaol bo'lgan T hujayralarga ta'sir qiladi va ularni T killerlarga aylantiradi. T killer hujayrasi esa koronavirus zararlangan hujayralarni aniqlash va topish xususiyatiga ega va mabodo koronavirus organizmdagi hujayrani jarohatlaydigan bo'lsa, ushbu T killer hujayralari zararlangan hujayrani topadi va ularni nobud qiladi. Va yuqorida ko'rib chiqqan ishlash mexanizmimiz bu Sputnik V vaksinasini ishlash mexanizmi hisoblanadi va xuddi shu mexanizm bo'yicha AstraZeneca kompaniyasini vaksinasi hamda Yevropa davlatlari hamda AQShda qo'llaniluvchi Johnson & Johnson kompaniyasini vaksinasi ishlaydi. Bunda AstraZeneca kompaniyasini vaksinasida vektor sifatida odam adenovirusi emas, balki shimpanze adenovirusi ishlatiladi. Johnson & Johnson kompaniyasini vaksinasida esa xuddi Sputnik V o'xshab vektor sifatida odam adenovirusidan qo'llaniladi. Navbatdagi vaksinalar bu Pfizer-BioNTech hamda Moderna kompaniyasining vaksinalaridir. Hamda ularni umumlashtirishimning sababi shuki,
ularni ta'sir mexanizmi bir xil, ya'ni ularni asosida informatsion RNK texnologiyasi yotadi. Sputnik V vaksinasidan farqli ravishda Pfizer kompaniyasining vaksinasida koronavirusning S peptidi to'g'risida ma'lumot saqlovchi iRNK maxsus nano birlikni ichida bo'ladi. E'tibor bering, bu vaksinada informatsion RNK saqlanadi va u maxsus xuddi hujayra membranasini eslatuvchi lipid tuzilishli nano birlikni ichida bo'ladi. Ushbu nano birlikli tuzilma informatsion RNKni hujayrani ichiga yetkazib berish vazifasini bajaradi. Sputnik V vaksinasida esa tashuvchilik vazifasini virus vektori bajarsa, Pfizer vaksinasida esa bu vazifani lipidli nano birlik bajarmoqda. Bunda lipidli nano birlik hujayra membranasi bilan qo'shilib ketadi va iRNK hujayrani ichiga kiradi. Lekin iRNK hujayra ichiga kirsa ham u yadroni ichiga kira olmaydi. U faqatgina sitoplazmada o'zini ta'sirini ko'rsatadi. iRNK sitoplazmada joylashgan ribosomalar bilan bog'lanadi hamda bu ribosomalar virus oqsilini ishlab chiqara boshlaydi. Bu jarayonni, ya'ni iRNKdan oqsil ishlab chiqarish jarayonini translyatsiya jarayoni deymiz. Ya'ni iRNKdagi nukleik kislotalarning ma'lumoti aminokislotalarga aylantiriladi hamda aminokislotalar yig'indisidan esa virusni oqsili hosil bo'ladi. Ushbu oqsil Golgi kompleksida yetiladi va hujayra yuzasidagi ikkita retseptorga uzatiladi. Ushbu oqsillar hujayra yuzasidagi retseptorlar MHC2 va MHC1 bilan bog'lanadi va yuqorida, ya'ni Sputnik V'ni mexanizmini ko'rib chiqqanimizdagi MHC2 ta'sirida antitana ishlab chiqaruvchi plazmatik hujayra hosil bo'lsa, MHC1 ta'sirida esa T killerlar hosil bo'ladi va organizm endi o'zini spetsifik himoyasiga ega bo'lib qoladi. Va 3-chi vaksinani ishlash mexanizmi bu ZF2001 vaksinasini ishlash mexanizmidir. Hamda ishlash mexanizmiga ko'ra bu vaksina oqsil subbirlikli vaksinalar qatoriga kiradi. Shunday qilib, sanoq bo'yicha bu vaksina turining 3-chi xili biz virus vektorli vaksinalarni hamda lipid subbirlikli vaksinalarni ko'rib chiqdik. Endi oqsil subbirlikli vaksinalar haqida gaplashamiz. Oqsil subbirlikli vaksinalarda koronavirusdan uning oqsillari ajratib olinadi. Soddaroq qilib aytsak, uning tojlari terib olinadi va vaksina ko'rinishida organizmga yuboriladi. Bu yot oqsillar immun hujayralar tomonidan aniqlanadi hamda fagotsitoz qilinadi va fagotsitoz qilgan hujayralar, ya'ni dendritik hujayralar endi mahalliy limfa tugunlariga qarab yo'naladi hamda mahalliy limfa tugunlarida ushbu dendritik hujayralar organizmga tushgan yot oqsilni boshqa immun hujayralariga tanishtiradi, ya'ni immun prezentatsiya jarayoni sodir bo'ladi. Bunda ushbu yot oqsilga qarshi B limfotsitlardan plazmatik hujayralar hosil bo'ladi. Ular esa o'z navbatida yot oqsilga qarshi antitanalarni ishlab chiqaradi. Bundan tashqari, limfa tugunlarida immun prezentatsiya qiluvchi hujayralarning ta'sirida T killerlar faollashadi va endi organizmga yot oqsilni saqlovchi qandaydir mikroorganizm tushsa, endi bizning immun hujayralar unga qarshi kurashishga shay va uni tezda yo'q qiladi. Oqsil subbirlikli vaksina koronavirus genomini saqlamaganligi tufayli u organizmda kasallikni chaqira olmaydi va shu sababli yuqorida ko'rib chiqilgan vaksinalarning ichida oqsil subbirlikli vaksina eng xavfsiz vaksina hisoblanadi. Demak, Sputnik V vaksinasini qo'llanilishi. Vaksina ikkita dozada qabul qilinadi, ya'ni vaksina qilingan kun 0-chi kun deb olinsa, 3 haftadan so'ng, ya'ni 21 kundan so'ng 2-chi doza qabul qilinadi. Sputnik V vaksinasini tekshirishda, ya'ni randomizatsiyalangan tekshiruvda 40 mingta ko'ngilli ishtirok etgan, randomizatsiya 3:1 nisbatda, ya'ni 3-ta tekshiriluvchi guruhga hamda bitta platsebo guruhiga taqsimlangan.
Bunda 30 mingta ishtirokchi tekshiriluvchi guruhga hamda 10 mingta ishtirokchi esa platsebo guruhiga joylashtirilgan. Agarda vaksinaning samaradorligini ko'radigan bo'lsak, virusni yuqtirib olishga qarshi vaksinaning samaradorligi 96% ni tashkil etsa, kasallikni o'rta og'ir va og'ir kechishini oldini olish bo'yicha esa samaradorlik 94% dan 100% gacha yetadi. Vaksinani saqlash harorati esa +2 +8 gradusni tashkil etadi. Keyingi vaksina bu AstraZeneca kompaniyasining vaksinasi. Ushbu vaksina ham 2 bosqichda amalga oshiriladi. Vaksina birinchi qilingan kuni 0 deb belgilansa, hamda ikkinchi dozani qabul qilinuvchi kun bu 28-kun, ya'ni 4 haftadan so'ng ikkinchi doza qabul qilinadi. Vaksinani klinik tekshiruvda 32449 da ko'ngilli ishtirok etgan hamda ular 2:1 nisbatda tekshiriluvchi hamda kontrol guruhga yashirin random tarzda ajratilgan. Hamda 2021 yilning 9 yanvar kuni Lancet jurnalida chop etilgan ma'lumotlarga qaragan bo'lsak, AstraZeneca kompaniyasining vaksinasi kasallikni yuqtirishga nisbatan 79% samaradorlikka ega, o'rta og'ir va og'ir asoratlarni oldini olish bo'yicha esa bu vaksina 100% samaradorlikni ko'rsatgan. AstraZeneca vaksinasini saqlash harorati ham 2-8 gradusni tashkil etadi. Keyingi vaksina bu Pfizer-BioNTech kompaniyasining vaksinasi. Ushbu vaksina AQShning Pfizer kompaniyasi hamda Germaniyaning BioNTech kompaniyasi hamkorligida ishlab chiqarilgan va shu sababli ikkita nom bilan birga ataladi. Ushbu vaksinani qo'llash ham 2 bosqichda amalga oshiriladi, ya'ni 0-kun va 21-kun. Vaksinani klinik tekshiruvda 43000 ta inson ishtirok etgan hamda taqsimlash, ya'ni yashirin randomizatsiyalangan taqsimlash 1:1 nisbatda amalga oshirilgan. Vaksinaning samaradorligi kasallikni yuqishiga qarshi 95% ni, kasallikni og'ir shakllarini rivojlanishiga qarshi esa 95% ni tashkil etadi. Agarda vaksina yaqin 5-6 kun ichida qo'llaniladigan bo'lsa, uni saqlash harorati 2-8 gradusni tashkil etadi. Agarda undan uzoqroq muddatga saqlash kerak bo'ladigan bo'lsa, unda vaksinani -70 gradus haroratda saqlash kerak. Keyingi vaksina yana bir xalqaro vaksina turi, ya'ni Moderna kompaniyasining vaksinasi. Ushbu vaksina ham 2 bosqichda amalga oshiriladi. Ushbu vaksinani tekshirishda 28207 inson ishtirok etgan. Bunda ham tekshiriluvchi va platsebo guruhiga ajratish 1:1 nisbatda amalga oshirilgan. Moderna kompaniyasining vaksinasining samaradorligi 94% ni tashkil etadi. Og'ir va o'rta og'ir shakllarni rivojlanishini oldini olish bo'yicha esa Moderna vaksinasi ham 100% samaradorlikni ko'rsatgan. Agarda vaksina yaqin 5-6 kun ichida qo'llaniladigan bo'lsa, unda vaksinani 2-8 gradusda saqlash mumkin. Agarda vaksinani uzoq muddat saqlash kerak bo'ladigan bo'lsa yoki transportirovka qilish kerak bo'lsa, unda vaksina -20 darajali haroratda saqlanishi kerak. Hamda so'nggi vaksinamiz bu bizda faol qo'llanilayotgan ZF-2001 vaksinasi. Bu vaksinaning ikkinchi nomi ZF-UZVAC-2001 deb nomlanadi. Ushbu vaksina qolgan vaksinalardan farqli ravishda 3 bosqichda amalga oshiriladi, ya'ni 0-kun, 28-kun hamda 56-kunda vaksinatsiya qilinadi. Hozirgi kunda Lancet jurnalida ushbu vaksinani ikkinchi bosqich haqida maqola chop etilgan. Unga ko'ra tekshiruvda 900 ta inson ishtirok etgan. Tekshiruvchilar 3 guruhga teng taqsimlangan. Tekshiruvchilarning birinchi guruhida 25 mikrogram dozada vaksina qabul qilingan, ikkinchi guruhda 50 mikrogram dozada vaksina yuborilgan va bu guruhlar platsebo guruhi bilan solishtirilgan. Bundan tashqari vaksinalashni 2 dozada yuborilganligi hamda 3 dozada yuborilganligi tekshirilgan va ularning samaradorligi aniqlangan. 2 marta emlashdan so'ng vaksinaning samaradorligi 25 mikrogramli guruhda 76% ni, 50 mikrogramli guruhda esa
72% təşkil etkin. Üçüncü emləşdən sonra isə 25 mikrogramlı qruqdəgi kəsəllikini aldın alış boyunca samaradarlıq 97% qotarılgən, 50 mikrogramlı qruqda isə bu korsatkeç 93% təşkil qılgən. Klinik tekşirunun nəticəsi görə orta ağır və ağır halətlərini aldın alış boyunca bu vaksini 100% samaradarlıq ki egə. ClinicTrials.com saytının malumatı görə hazır ki kündə ZF-2001 vaksinasını tekşirişini 3-ci fazası yakını getirdi. Hamda onda 29 minti insan iştirak etken və yakın kullarda 3-ci fazanın nəticələri bilan tanışıb alışımız mümkün. Şunday qilib biz vaksinalar, ularını klinik tekşirudan o'tkazish, işləş mexanizmi hamda bir-biridan farqını ko'rib chiqdik. Ushbu vaksinalar to'g'risida qo'shimcha ma'lumotlarni, ya'ni ular to'g'risidagi klinik tekshiruvlar haqidagi ma'lumotlarni men izohlarda qoldiraman. Bemalol kirib, ular bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Bundan tashqari, yana bir savolga javob berishga harakat qilaman, ya'ni vaksina olish kerakmi yoki yo'qmi? Mening mutaxassis sifatida fikrim ham, albatta vaksina olish kerak, chunki vaksinani olish qondagi antitanalarni miqdorini ortishiga olib keladi. Shu bilan birga T killer hujayralarini faollashtiradi va organizmni virusga qarshi kurashuvchanligini oshiradi. Bundan tashqari vaksina kasallikni o'rta og'ir va og'ir kechishini yengillashtiradi, ya'ni vaksina olgan insonlarda koronavirus nisbatan yengilroq shaklda kechadi. Shu sababli barchangizga vaksina olishni tavsiya qilaman. Lekin yana bir narsani unutmaslik kerakki, vaksina olish bu ixtiyoriy bo'lish kerak, ya'ni bu narsaga faqatgina targ'ibot hamda tushuntirish orqali erishish mumkin va o'ylaymanki, bugungi videoyimizni ko'rganingizdan so'ng siz ko'p savollaringizga javob oldingiz va yaqin insonlaringizga siz vaksinani ishlash mexanizmini tushuntirib berasiz. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing, videoni do'stlaringiz bilan ulashing. Hamda kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun katta rahmat do'stlar. Ko'rishguncha xayr.